Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun O'zbekiston Respublikasi hududlarida yoshlar texnoparklarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risida gaplashamiz. Hammaga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoshlarni ilm-fan sohasiga jalb etish va ularni tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash to'g'risida 2019 yil 30 avgustdagi Prezident qarori 4433 son qaroriga muvofiq yoshlarni ilmiy faoliyatiga yanada keng jalb qilish, yosh iste'dod egalarini tayyorlab borish hamda ilm-fan va ilmiy faoliyat sohasiga asosiy yo'nalishlarni yanada rivojlantirish maqsadida Vazirlar Mahkamasini qarori chiqdi. Ya'ni hududlarda yoshlar texnoparkini tashkil etish. Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar hokimliklarining respublikada har bir hududida bosqichma-bosqich yoshlar texnoparklari tashkil etiladi. Texnoparklar faoliyatining asosiy vazifalari quyidagilar. Hududlarda O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi yoshlar akademiyasi faoliyatini rivojlantirish, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari, ta'lim muassasalari, ilmiy tashkilotlar va texnologiya innovatsiyalar qo'llab-quvvatlash markazlari bilan hamkorlikda yoshlarni intellektual ilmiy ijodiy salohiyatini oshirish. Bu birinchisi. Hududlarda yoshlarni tahliliy fikrlash, ularni ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyatga keng jalb etish, iqtidorli, tashabbuskor yoshlarning o'z intellektual salohiyatini namoyon qilish va ijtimoiy moslashuv uchun zarur sharoitlar yaratib berish. Yoshlarni startap loyihalarini rivojlantirish va ularni amalga oshirish uchun yagona maydon tashkil etish orqali hududlarni innovatsion salohiyatini oshirish. Startap deganda Yoshlar Akademiyasining, ya'ni hozir 2020 yilda eng yaxshi 20 ta startaplar tanlovi e'lon qilindi. Bunda hozir hududlardan 519 ta loyiha kelib tushgan. Keyinchalik Yoshlar Texnoparki bu startaplarga qanday yordam beradi degan ma'noda Yoshlar Texnoparkiga iqtidorli yoshlar o'zlarining loyihalari bilan borib, o'zlarini loyihalarini u yerda rivojlantirib, ya'ni u yerda bepul coworking markazlari tashkil qilinadi, bepul ishlatiladigan asbob-uskunalar bo'ladi, 3D printer, lazerli uskunalar. Yoshlar bemalol o'sha yerda o'zlarini loyihalarini takomillashtirib, keyinchalik ularni startap loyihalarga topshirishga imkon bo'ladi. Kengisi, zamonaviy talablarga javob beradigan malakali kadrlarni tayyorlash, shuningdek, hududlarni sifatli, yuqori texnologiyali mahsulotlar va xizmat bilan ta'minlash maqsadida ilm-fan, ta'lim va ishlab chiqarish integratsiyasini chuqurlantirish. Iqtidorli yoshlarni rivojlantirgan xorijiy mamlakatlarning nufuzli ilmiy markazlari, universitetlari, texnoparklari bilan ishlab chiqarish tashkilotlarida malaka oshirishlar ko'maklashish. Yetakchi kompaniyalar vakillari, malakali mutaxassislar va ekspertlar ishtirokida treninglar va master-klasslarni, shuningdek, yoshlarda amaliy ko'nikmalar shakllantirish va ishlab chiqaruvchilar bilan innovatsion korporativ aloqalar yo'lga qo'yish maqsadida ilmiy texnik konferensiya, seminar, o'quv kurslari va treninglar tashkil etiladi. Misol qilib aytganimizda, ko'pchilikda hududlardan Toshkent shahriga, ya'ni biza e'lon qilgan seminar treninglarga, tashkil qilinadigan seminar treninglarga onlayn bo'lmagan ko'pchiligini imkoni yetib bo'lmaydi. Hozirda biz shu narsani yo'lga qo'yamiz, ya'ni yoshlar texnoparklarida hududlardagi Toshkentdan tashkil qilinadigan seminar treninglar to'g'ridan-to'g'ri onlayn rejimda barcha hududlardagi iqtidorli yoshlarga seminar treninglar o'tiladi. Kengisi, iqtidorli yoshlarni rivojlangan xorijiy mamlakatlarni nufuzli ilmiy markazlariga malaka oshirishga ko'maklashish, iqtidorli yoshlar tomonidan taklif etilgan dolzarb yo'nalishlar bo'yicha loyihalarni saralashda hamda O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan mavzuga oid doir grantlar berish yuzasidan e'lon qilib boriladigan tanlovlarga yo'naltirish. Ya'ni Innovatsion rivojlanish vazirligi har yili yosh olimlar grantini e'lon qiladi. Yosh olimlar grantiga aynan shu yoshlar akademiyasiga a'zo bo'lganda iqtidorli yoshlar topshiradi. Aynan shu grantlarni amalga oshirish, loyihalarni rivojlantirish bo'yicha shu yoshlar texnoparkini maxsus laboratoriyalardan foydalanish imkoniga ega bo'ladi. Ilmiy texnik, innovatsion hamda startap loyihalarni amaliyotga joriy etish maqsadida oliy ta'lim muassasalarining ilmiy xodimlari, professor, o'qituvchi va talabalarini jalb qilish. Texnoparklar O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi muassasaligida hamda mas'uliyati cheklangan jamiyat shaklida yuridik shaxs hisoblanadi. Texnoparklar faoliyati O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Yoshlar Akademiyasi tomonidan muvofiqlashtiriladi. Ya'ni aytganda, barcha hududlarga tashkil etilgan Yoshlar Texnoparkini muvofiqlashtirish Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Yoshlar Akademiyasining bo'yniga vazifasidir. Ya'ni
yoshlar akademiyasining mavjud to'rtta platformasiga a'zo bo'lgan iqtidorli yoshlar jamoasi bemalol hududlarda tashkil etilgan yoshlar texnoparkidan borib bepul foydalanish imkoniga ega bo'ladi. O'zbekiston yoshlar ittifoqiga muntazam ravishda barcha hududiy kengashlar orqali texnoparklar faoliyati iqtidorli yoshlarni maqsadli jalb etish, rezidentlarning ishlanmalarini keng jamoatchilikka targ'ib qilish, zarur hollarda media mahsulotlar ishlab chiqish chora-tadbirlari amalga oshirish tavsiya etiladi. Ya'ni yoshlar texnoparkining asosiy maqsadlaridan biri, ya'ni loyiha ishlab chiqilgandan keyin uni amaliy yordam berish, unga targ'ib qilish hamda ishlab chiqarishga joriy etishgacha bo'lgan har bitta shagini yoshlar texnoparki hamda yoshlar akademiyasi tomonidan bu yordam beriladi. Aytaylik, bir loyiha takomillashtirdi, g'oyadan startupga o'tdi. Startup moliyalashtirilgandan keyin shu yoshlar texnoparkida u aytaylik iqtidorli shu loyihani amalga oshirib joriy etishgacha bo'lgan hamma jarayon yoshlar akademiyasi tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Endi hozir 2020-2023 yillarda respublika hududlarida yoshlar texnoparkini bosqichma-bosqich tashkil qilish masalasi yo'lga qo'yildi. Birinchi bo'lib 2020 yilda O'zbekiston Respublikasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Andijon viloyati, Samarqand viloyati hamda Toshkent viloyati Ohangaron shahrida 2020 yil amalga oshish muddati belgilangan. 2021 yil Navoiy viloyati, Sirdaryo viloyati hamda Toshkent viloyatida yoshlar texnoparkini amalga oshirish muddati belgilangan. Buxoro viloyati, Namangan viloyati va Farg'ona viloyati 2022 yil, Xorazm viloyati, Jizzax viloyati, Surxondaryo viloyati va hamda Qashqadaryo viloyati 2023 yilga qurish belgilangan. Keyinchalik yoshlar akademiyasini a'zolari texnoparkdan foydalangandan tashqari hamda hududlarda joylashgan iqtidori yoshlar, aynan ilm-fan sohasiga qiziquvchi tashabbuskor yoshlar bemalol yoshlar akademiyasi.uz saytidan yoshlar akademiyasiga a'zo bo'lib, keyinchalik shu yoshlar texno tashkil etilgan yoshlar texnoparkidan foydalanish imkoniga ega bo'ladilar.